Assalomu alaykum qadrli YouTube tomoshabinlari. Hozirda meni YouTube'da ozmi ko'pmi qo'llab-quvvatlab kelayotgan qadrli insonlar. Demak, bugun inshaalloh nasib bo'lsa, ya'ni keyingi videoni YouTube'da ko'rasizlar. Xo'p, bugungi asosiy maqsad bugun shu bir necha oxirgi kunlarda YouTube'dagi videolarimni ko'rgan O'zbekistondagi yurtdoshlarimiz, akalarimiz, ukalarimiz o'zlarini qiziqtirgan savollari bilan menga Telegram, Instagram orqali murojaat qilishdi. Va ularni aksariyat bir katta qismi Janubiy Koreyaga kelish haqida batafsil so'rashdi. Ya'ni universitet tanlash, nimaga ahamiyat berish, qanday ketsa bo'ladi, shu etaplari haqida so'rashdi. Va shundan men o'ylab qoldimki, menimcha hozir bu narsani YouTube'ga izlab ham ko'rdim, unaqa bir detallni aytilgan video ko'ra olmadim va shuni niyat qilib turibmanki, qo'limdan kelgancha Janubiy Koreyaga qanday kelinadi, qanday vizalar O'zbeklar qanday vizalar orqali keladi va yana shunga o'xshash ma'lumotlarni sizga berib o'taman. Albatta, videoni oxirigacha ko'ring yoki Janubiy Koreyaga qiziqayotgan akalaringiz, ukalaringiz yoki tanishingiz bo'lsa, albatta bu videoni u insonga jo'nating. Chunki bu ishni qilishingiz bilan siz u insonga ham, menga ham yordam bera olasiz. Albatta, buning uchun katta rahmat. Demak, qani ketdik. Janubiy Koreya. Janubiy Koreya Osiyo davlati hisoblanadi va Janubiy Koreya yarim orol hisoblanadi. Janubiy Koreya shimoliy tarafdan Koreya Xalq Demokratik Respublikasiga chegaradosh hisoblanadi va Janubiy Koreya hozirda nafaqat Osiyoni, balki dunyoning eng rivojlangan davlatlar bilan tengma-teng raqobatlashayotgan davlatlar qatorida kiradi. Buning uchun uni iqtisodiyoti va ilm-fan taraqqiyoti ancha yordam bermoqda. Demak, bizni juda ham ko'p yurtdoshlarimiz Janubiy Koreyaga qiziqadi. Bunga sabablar. Demak, hammasini sanab o'tamiz. Albatta, birinchi o'rinda pul, ya'ni u yerga ishchi viza orqali, ya'ni E9 ishchi vizasi orqali ishlash uchun kelishadi. Demak, yaxshilab eshitib olamiz. E9 ishchi vizasi. Bu haqida ma'lumotni internetdan olsangiz ham bo'ladi, juda ham ko'p ma'lumotlar bor. O'zbekchalab olsangiz ham Google'ga. E9 vizasi orqali ko'p akalarimiz zavodlarga joylashib ishlagani kelishadi Koreyaga. E9 vizangiz bo'lsa, Koreyada juda ham ko'p ishlar bor. Va u ishlarda qancha pul topiladi desangiz, u yerda 1000, 1.5, 2, 2.5, 3 ming dollargacha, balki bundan ham ko'p siz oyiga pul topishingiz mumkin. Albatta, bu sizning oyligingiz. Men sizni uyga chiqargan pulingiz demayapman. Albatta, sizda o'ziga yarasha rasxodlaringiz bo'ladi, chiqimlaringiz bo'ladi, uyingiz, yashashingiz, shunga o'xshash narsalar. Demak, ikkinchi masala, Janubiy Koreyaga o'qishga kelish. Ya'ni hozirda ko'p tengdoshlarimiz va yosh ukalarimiz, kerak bo'lsa balki akalarimiz ham Janubiy Koreyaga bakalavr va magistratura yo'nalishlarida kelishmoqchi. Va bunga asosiy sabab, oldin aytib o'tganimizdek, Janubiy Koreyani rivojlanayotgani, juda ham tez shiddatda rivojlanayotgani va bu yerda nafaqat koreys, balki ingliz tilida ham juda ham ko'p universitetlarni borligi. Va keyingi masalamiz, o'qishni asosiy ikki xil yo'nalishini bor. Ya'ni podkurs deymiz va bakalavriat. Undan keyin magistratura, doktorantura ketaveradi. Hozirda ko'p insonlar podkurs va bakalavriatga kelishadi. Podkurs nima degani? Podkurs degani Janubiy Koreyaga siz biron bir universitetga koreys tilini 1 yil o'rganish uchun kelasiz. Mana shu narsa podkurs deyiladi. Ya'ni siz bu yerda sizga faqat koreys tili o'tiladi. Biron bir universitetni podkursiga topshirasiz, kontraktga to'lanadi. Siz Janubiy Koreyaga kelasiz va 1 yil davomida siz koreys tilini o'rganasiz. Balkim bu 1 semestrligi, balkim 1.5 yilliklari bordir, ammo men asosan bilganim 1 yil davomida siz koreys tilini o'rganib kelasiz. Va undan keyin siz universitetga topshirasiz. Ya'ni ma'lum bir topik darajasini olganingizdan keyin yoki ma'lum bir etapdan o'tganingizdan keyin siz universitetga topshirasiz va universitetga inshaalloh nasib bo'lsa ishlar qiladigan insonlar kiradi va o'qishni bakalavrda davom ettiradi. Endi ikkinchi masala, bakalavrga to'g'ridan-to'g'ri kelish. Bu qanday bo'ladi? Uni ham ikki yo'nalishi bor. Birinchi yo'nalish bu koreys tili orqali, ya'ni topik test orqali kelish. Yoki siz topik testingiz bo'lmasa ham koreys tilini bilsangiz, suhbat orqali yoki balki umuman hech qanday suhbatsiz ham universitetlarga kelishingiz mumkin. Albatta, bunday universitetlar ham bor. Va ikkinchi yo'nalish bu ingliz tili orqali ma'lum bir universitetlarga kelish. Albatta, ingliz tili hamma universitetda ham yo'q.
va ingliz tilisi bor ko'p ba'zi bir universitetlar private, ya'ni xususiy hisoblanadi va kontrakti baland bo'lishi mumkin. Chunki davlat universitetlaridan ko'ra xususiy universitetlar qimmatroq yuradi. Va u yerda xalqaro o'quvchilar va xalqaro ustozlar, ya'ni professorlar ko'proq bo'ladi. Davlat universitetlarining ham juda ham obro'si baland Koreyada va albatta juda ham zo'r universitetlar bor. U yerga kirish o'zi alohida bir qiyinchilik, ularni ham kontraktda qimmat bo'lishi mumkin. Demak, biz hozir asosan ikkitani bilib oldik. Ya'ni E9 vizasi Janubiy Koreyaga ishchi viza olib kelish va ikkinchi masala Janubiy Koreyaga o'qishga kelish. Bu patkurs yoki bakalavriat, magistratura va yoki davom etaradi. Xo'p, demak siz asosiy fundamentalni narsani tushunib oldingiz. Koreyaga ishlash uchun yoki o'qish uchun kelishi mumkin. Endi Koreyaga qanday kelaman desangiz, ishlash uchun kelmoqchi bo'lsangiz, O'zbekiston mehnat migratsiyasi adashmasam shunday tashkilot bor. Albatta bunga men ko'p ma'lumotim yo'q, ammo E9 ishchi viza Janubiy Koreya uchun deb Google'da yozsangiz, bunga ma'lumot juda ham ko'p. Va ishchi vizaga olib kelayotganlar soni ham juda ham O'zbekistondan ko'p. Va endi keyingi yo'nalish. O'qish uchun qanday kelamiz desangiz, mana bunda men sizga yordam berishim mumkin. O'qish uchun siz patkursga kelmoqchi bo'lsangiz, hozir bu juda ham mashhur bo'lgan, ya'ni biron bir agentstva, firma orqali, O'zbekistondagi firmalar orqali siz dokumentlaringizni tayyorlaysiz, firma to'lovini ularga to'laysiz, firma to'lovini to'laganingizdan keyin ular siz bilan ishlashadi. Siz dokumentlarni aytishgan dokumentlarni, aytgan dokumentlarni siz tayyorlab kelganingizdan keyin ular sizga ma'lum bir vaqt davomida yordam berishadi, ko'maklashishadi va Janubiy Koreyaga viza olishingizgacha yordam berishadi. Endi ikkinchi masala. Siz agar o'zingiz topshirsangiz ham bo'ladi, ammo buni siz koreys tilini yoki ingliz tilini bilishingiz kerak va qaysi universitetga topshirayotganingizni aniq bilishingiz kerak. Endi shu yerda savol tug'iladi. Qanday qilib men qaysi universitetga qiziqayotganimni yoki qanday universitetlar borligini, ular haqida qanday bilsam bo'ladi desa, shunday savol tug'ilsa, hozir men sizlarga buning bir yo'lini ko'rsataman. Demak, qani ketdik. Do'stlar, demak ko'rib turganingizdek, men hozir Google laman va poiskka ko'rib turganingizdek Korean universities deb inglizchalab yozdim va siz so'rashingiz mumkin, nega ingliz tilida deb. Chunki o'zbekchalab yozsam ma'lumot juda ham kam, ya'ni Koreya universitetlari desam ma'lumot juda ham kam yoki pachti yo'q. Shuning uchun men birinchi ingliz tilida va keyinchalik qanday qilib sizlarga o'zbekchalab ma'lumot topishni hozir ko'rsataman. Ko'rib turganingizdek, bu yerda universitetlarning rasmlarigacha bor. Demak, hozir biz nima qilamiz? Birinchida turgan saytga kiramiz. Mana ko'rib turgan saytingiz, demak mana shu sayt ustiga bosamiz. Va endi mana ko'rib turibsizki, bu yerda hamma narsa ingliz tilida. Agarda siz ingliz tilini bilsangiz, bu nur ustiga a'lo nur, ya'ni siz hamma narsani o'qib, bu sayt orqali ko'p ma'lumot olishingiz mumkin. Ammo lekin siz koreys tilini o'rgangan bo'lsangiz yoki hali ma'lumotingiz bo'lmasa, hozir men sizlarga qanday qilib o'zbekchalab ma'lumot topishni ko'rsataman. Bu yerda ko'rib turganingizdek universitetlar chiqyapti va chap tarafida universitetlarning shaharlari, shahar nomlari, qayerda joylashganligi. Va birinchida turgan universitet Seul shahrida joylashgan va keyingisi Daejeon, shunday qilib ma'lumotlarni ko'rishingiz mumkin va bu yerda asosiy foydasi siz tanishingiz, akangiz kimdir bo'lsa, mana shu shaharlarda siz kelmoqchi bo'lsangiz, qaysi shaharda qaysi universitet borligini bilasiz. Va pastga tushursangiz, siz bu yerda adashmasam 190 ta universitetni ismi bor va 190 ta Janubiy Koreyada joylashgan universitetlarni ismlarini va qayerda joylashganini bilishingiz mumkin. Bu yerdan siz o'zingiz qiziqqan universitetning ismini bilib olasiz. Masalan, birinchida turgan Seoul National University, ya'ni Seoul Milliy Universiteti, Seoul shahrida joylashgan. Bu nomidan ham ayon. Demak, ortga qaytamiz. Mana shu universitetni agar ustiga bossangiz, ingliz tilida chiqadi. Ammo biz hozir orqaga qaytib o'zbekchalab yozamiz, ya'ni Koreya yoki Seoul Milliy Universiteti. Seoul Milliy Universiteti deb yozganingizdan keyin poiskka bersangiz, mana ko'rib turibsizki, Seoul Milliy Universiteti, Seoul Milliy Universiteti fakultetlar, o'qish xarajatlari, edu platforma Uzbekistan, ko'p narsalar o'zbekchada. Mana endi mana shuning ustiga bosamiz. Hozir masalan bunga kirdik. Va bu yerda bizga grantlar.uz degan saytda rasmlariyu ma'lumotlari, qanday tillarda o'qitiladi, nechta o'quvchi kontrakti, hamma ma'lumot shu yerda bor. Va mana shu yerda siz o'zbekchalab o'qishingiz mumkin. Va hamma boshqa universitetlarni shunday topishingiz mumkin. Mana do'stlar, demak, hozir sizlarga men shuni ko'rsatib o'tdim. Ya'ni kompyuter yoki telefon orqali Google'ga kirgan holda siz birinchi inglizchalab, xohlasiz o'zbekchalab ham Koreyadagi universitetlar deb yozsangiz bo'ladi, ammo lekin o'zbekcha yozganingizda ma'lumot kamroq chiqadi.
İngilizcede yazıp durup, üniversitede organizden kegin, kaç şaharda çalışkanı bilgeninizden kegin, siz uşu Özbekçede üniversitede ismini bilgen halda, kızık şingizge gelip çıkan halda. Şimdi sizler, kandı fakültetler var, kontraktı kança, neçin şil asos salıngan, dünya ornudagi miqyasdagi reytingi, kariyadagi reytingi, özünüzde kızıktırgan sorularını tapışınız mümkün. Ha, endi mana fundamental narsalarını, asosiy narsalarını tushunib oldik. Endi yana bir masala qoladi bu yerda. Bu yerda siz o'ylashingiz mumkin, student bo'lib men ishlay olamanmi? Ya'ni albatta O'zbekiston uchun yiliga 5000, 6000 kerak bo'lsa 10000, ba'zi 3000, 2000gacha kontrakt to'lash qiyin masala, chunki bizda u katta pul hisoblanadi. Va albatta siz student bo'lib bu yerda ishlashingiz mumkin. Qonuniy ishlashingiz ham mumkin. Endi noqonuniy degani endi bu yomon ish emas. Ya'ni siz hech qanday ruxsatnomasiz shu ishlar qilib yurishingiz mumkin, albatta ehtiyot bo'lgan holda. Xo'p, demak, bu yerda siz student bo'lib ishlash haqida so'rasangiz, ya'ni student bo'lib men qancha topa olaman, o'zim yetib olamanmi desangiz, men sizlarga bir maslahat bergan bo'lardim. Sizlarning do'stingiz sifatida bir narsani aytaman. IELTS yoki TOEIC topshirishingiz bu o'zingiz uchun juda katta bir yaxshilik bo'ladi, ya'ni yutuq bo'ladi. Chunki siz agar IELTS topshirib yaxshi ball olsangiz, balki 5.5, balki 6, 6.5, 7, 8 har xil ball olsangiz, siz ana shu ballingizga yarasha foizda grant olasiz. Ya'ni 100%, 70%, 80%, 60%, 50%, 40%, 30% shunday ketaveradi. TOEIC ham xuddi shunday. Ma'lum bir miqdorda sizga grant beriladi, ya'ni scholarship. Bu grantingiz 60% bo'lsa, bu nima degani? 60% bu sizni universitetni 100% kontrakti, masalan 10000 dollar bo'lsa, 60% sizda grant bormi? Bu degani 6000 dollar siz to'lamaysiz. Ya'ni sizning kontraktingiz yiliga 4000 dollar bo'ladi. Ay, ikkita semestrga buni bo'lsak, 2000 dollardan. Ya'ni siz bir semestrga 2000 dollar to'lashingiz kerak. Endi siz o'ylashingiz mumkin, 2000 dollarni qayerda topsam bo'ladimi? O'qishim davomida ham o'qib, ham ishlab. Men sizga javobim, albatta topsangiz bo'ladi. Faqat siz faqatgina ishga berilib ketmang. Aks holda siz grantingizni yo'qotasiz, chunki universitet sizga har semestrda sizning baholaringizdan kelib chiqqan holda grant beradi. Endi mana shuni bilib oling. Siz grantingizni yo'qotsangiz 10000 dollar to'lashingizga to'g'ri keladi. Bu degani semestrga 5000-5000. U degani siz faqat ishlaysiz. Ya'ni o'qishga vaqtingiz bo'lmaydi va topgan pulingiz uyga emas, o'qishga emas, o'zingiz uchun emas, biror bir yaxshi ishga emas, faqat universitetga ketadi. Shuning uchun men sizlarga alohida yana bir voyat aytmoqchiman. O'qishni ham yaxshi olib ketting va o'zingizni eplash uchun va qo'ldan kelgancha oshiqcha balans yaratib qo'yish uchun uyga yordamlash uchun miqdorda pul qilsangiz bo'ladi. Lekin bu katta miqdor emas. O'ylamang, siz student bo'lib men ham O'zbekistonda mashina olaman, uy qilaman, uyga har oyda 500 ming jo'nataman. Yo'q. Bu narsa student uchun juda ham qiyin narsa. Qilib yurganlar bordir, lekin ularning asosiy maqsadi hozir ish bo'lib qolgan, o'qish emas. Agar maqsadingiz o'qish, keyinchalik yaxshi diplom, yaxshi ishda ishlashlik bo'lsa, albatta siz o'qishingizga qarashingiz kerak. Demak, shular bir muhim narsalar edi. Yana sizlarga nimani aytib o'tib ketmoqchiman. Koreyaga ingliz tilida kelayotganlarga bir yana do'stona bir maslahat. Men ingliz tilida kelasizmi? Koreys tilini ma'lum miqdorda qo'ldan kelgancha siz o'rganing. Ya'ni universitetga topshirdingiz, IELTS ballingiz uchun bor, siz ballingizni olib oldingiz va siz ana shu ma'lum bir vaqt, 1 oy, 2 oy, 3 oy Koreyaga kelguningizcha vaqt bo'ladi-ku, ana shu vaqtda koreys tilini bosib o'rganing. Chunki siz qanchalik koreys tilini yaxshi bilsangiz, shunchalik bu yerda yashashingiz, ishlashingiz oson bo'ladi. Kim koreys tilini ko'proq bilsa, o'sha yaxshi oshda ishlaydi. Bu ochiq haqiqat. Chunki koreys tilini bilmasdan faqat ingliz tili bilan ishlab yurish juda ham qiyin, juda ham qiyin. O'zimdan kelib chiqib aytadigan bo'lsam, yengil ish topish juda ham qiyin. Og'ir ishlar bor, endi o'zingizni qiynab ham qo'yishingiz mumkin. Shuning uchun sizlarga foydali bo'ldi deb o'ylayman. Bu videoyimda men hamma kerakli o'zim o'ylagan narsalarni hozir menimcha aytib o'tdim. Ammo lekin keyingi videolarimda studentlar uchun ishlar, qanday ishlar bor, studentlar uchun sharoitlar, yo bo'lmasam Koreya haqida yana bir ma'lum bir joylar haqida albatta videolar bo'ladi. Sizlardan esa faqatgina shu videolarimni ko'rishlik va o'zingizga manfaat keltirsa albatta do'stlaringizga tarqatishlik va umuman qandaydir bir inson sizga Janubiy Koreyaga qanday kelish, shunday o'xshash narsa so'rayotgan bo'lsa, shu haqida mana shu videoni tavsiya qilsangiz bo'ladi. Va video oxirida men yana eslatib o'tmoqchiman, Koreyaga kelishning ikki yo'li
o'zbeklar uchun juda ham mashhur, ya'ni ishchi viza E9 viza orqali yoki student viza. Student vizani ham ikki xil aytib o'tdik. Podkurs yoki bakalavr, yoki magistratura ketaveradi. Ya'ni bakalavrga kelsangiz D2 vizasi orqali, podkursga kelsangiz D4 vizasi orqali. Yaxshilab eslab qoling, E9, D2, D4. Mana shu 3 viza o'zbeklar uchun juda ham mana shu Koreyaga kelish uchun ommalashib ketgan hisoblanadi. Demak, bular haqida ma'lumotni topish endi sizning o'zingiz qo'lingizda. Albatta, hammada hozir internet bor va siz albatta vaqt ajratsangiz juda ham ko'p ma'lumot internetda. Men esa sizlarga ma'lum bir yo'nalishda yordam berdim xolos. Hammaga e'tibor uchun rahmat. Sizlar bilan Sadek Varikromov. Ko'rishamiz.